Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizni kuzatuvchilarimiz, подписчик larimiz, sizlarga juda ham katta rahmat. Qo'yayotgan videolarimizni bang'ilatib yuboryapsizlar, shulardan ilhomlanib kelayotgan Qurbon hayiti bilan hammanglarni tabriklaymiz va 3 metrlik gilamlarimizni juda ham zo'r narxlarda скидка qilmoqchimiz. Bizning obunachilarimizga, подписчик larimizga yangi pachkani qo'yamiz. Hali остатка tovar qo'ymaymiz. Mana yangi pachka rulonimiz keldi. Ko'rishinglar mumkin. Eng zamonaviy, har qanday parda, обой larga tushadigan gilamimiz, mana 3 metrlik. Buni 170 ming so'mdan sotganmiz. Hayit arafa munosabati bilan necha pul qo'yamiz endi, Rahmat aka, buni obunachilarimizga? 170 ming so'mdan sotganmiz. 150 ming so'm qo'ysak bo'larmikin? 150 ming so'm qo'ysak, bizga baland bo'lib qolmaydimi? Bo'ldi. 140 qo'yaylikmi? Bo'lsa bo'lsa, xalqqa bo'lsin, 135 ming so'mdan 3 metrli gilom metrajimizni mana shu bir pachkasini hayit arafasiga qo'yib yubordik. Manzilimizni alohida yana tushuntirib o'tamiz. Izboskan tuman, Paytix shahri, Toshkent betadi bu betida, Gul do'konimiz yonboshida, Abdumannopota gilamlarida sizlarni kutib qolamiz. Скидка ni yomoni bo'ldi, lekin подписчик larimiz, shoshilinglar.